12-iyun 2025-yil. Urganch markaziy dehqon bozori so'yladan o'tkazinglar. Mashin haqiqiy yo'l tanlamas, любой yerdan chiqib ketaveradi jonivor. Mol ham sal kam tonnalik. Go'sht olib boraverasizlar, go'shtni zo'ratib beramiz. Kimda shunday semiz o'kiz bo'lsa, aytaverasizlar. Yo yaqinda, yo живой bersa, kelishib olaveramiz. Zo'r molina, yog'siz semiz o'kiz. Ertang xudo xohlasa videosini chiqarib beraman. Buni yo'n qismidan, bo'sh buqin qismidan setkali ketib, tayyorlab, moyobkachilarga tayyorlab qo'yacakmiz. 120 ming so'mdan beramiz tayyorini. Setkaga to'g'ri bosib beraverasizlar. Bir dona limon bilan pomidorni sokini uzatib, malovat etib, to'g'ri setkaga bosib beraverasizlar. Ertang uni ham videosini tashlab beraman, istoriyada qo'yib beraman xudo xohlasa. Zo'r go'shina. Kela qo'yinglar qani. Go'shtlari zo'r chiqadi buni xudo xohlasa. Har kun shunday zo'r mollarni so'yib turibmiz. Qovurg'a suyak bilan yaxshi tep beramiz. Boringlar. 120 ming so'mdan setkalik degan yerim buni yo'ng qismidan, bo'sh butun qismidan tayyorlanadi. Setkaga dim zo'r bo'ladi. So'm ajoyib yeri. Tayyor turadi. Telefon nomerimni yozib qo'yaman go'sht do'konidaglarnikini. Tayyormin, chekala, palankalar deb turib boraverasizlar.